Владимир Зеленский наделил себя полномочиями главкома вооруженных сил. Это его первый указ на посту президента Украины. По сути, документ чисто технический. То, что именно президент является верховным главнокомандующим, прописано в Конституции. Вечером в Киеве Зеленский провел целую серию встреч с европейскими и американскими политиками и призвал усилить антироссийские санкции, выступал против строительства газопровода «Северный поток-2». Команда нового украинского лидера тем временем попыталась заработать на его инаугурации. Официальный YouTube-канал Зеленского присвоил себе права на общедоступные видеоцеремонии вступления в должность президента. После того, как об этом написали журналисты, от претензий на картинку в штабе все-таки отказались. Ну а бывший президент Порошенко переехал из здания администрации в офис своей партии. В интервью немецкому изданию Die Welt он заявил, что в 2024 году намерен снова участвовать в выборах главы государства, а пока готовится к парламентским. Действующие же депутаты накануне роспуска Рады, видимо, решили поставить эффектную точку в своей работе и внесли на рассмотрение законопроект о медицинской легализации марихуаны. Под документом подписались более 100 народных избранников. Владимир Зеленский сегодня стал президентом Украины. В здании Верховной Рады прошла инаугурация, на которой он сразу же заявил, что эту самую Раду распускает. А заодно посоветовал освобождать кресло и членам правительства. Некоторые советы уже последовали. Премьер Гройсман заявил, что покинет пост. А вот предшественнику Зеленского Петру Порошенко, напротив, кажется, что народ по нему затоскует. После поражения на прошедших выборах он намерен участвовать в следующих. О том, какие еще обещания сегодня прозвучали в Киеве и насколько они осуществимы. Из украинской столицы. Дарья Швецова. Владимир Зеленский в заметно приподнятом настроении идет пешком вдоль Мариинского парка. Там собрались 3000 человек. Кому-то даже повезло сделать селфи с президентом. В этот момент в Верховной Раде представление иностранных гостей. Лидеры Грузии, Венгрии и 3 прибалтийских республик. Сразу 6 вице-премьеров от разных стран. Министр обороны Канады, из США приехал министр энергетики Перри. Я, Володимир Зеленский, волею народа обраний президентом України, урочисто присягаю на вірність Україні. Удостоверение президента Зеленский перекладывает на бархатную подушечку. Солдат почетного караула роняет документ. Все остальное четко по протоколу. Присутствующие в зале эмоции пытаются скрывать. Но на словах Зеленского о готовности пожертвовать всем, даже своей новой должностью ради мира на Донбассе, спецпредставитель Госдепа Курт Уолкер едва сдерживает улыбку. Из американского на этой церемонии была еще цитата Рейгана. Уря, правительство не решает наших проблем. Правительство и есть наша проблема. Членам кабинета министров Зеленский предложил написать заявление по собственному желанию. Премьер Гройсман последовал совету и сразу после церемонии объявил, что уйдет в отставку на ближайшем заседании правительства в среду. Я предложил президенту объединить усилия правительства и Рады, но он выбрал другой путь и своим. This potential customer is lost. Because when your site launch is delayed. Заявлением взял на себя всю ответственность перед будущими угрозами. Обращаясь в своем выступлении к жителям Юго-Востока, Зеленский перешел на русский язык, вопреки закону о мове. Мы втратили наиболее, это людей. И сегодня мы просто должны, я уверен, они нас слышат, возвращать их сознание. За это его тут же перебил радикал Лешко. Зеленский мгновенно парировал. Вибачте. Вони розуміють українську мову, так? Дуже дякую. Дякую, что вы продолжаете делить людей, пан Ляшко. Тяжелый взгляд Порошенко. Сосредоточенные лица генпрокурора и главы СБУ. Конец церемонии инаугурации ознаменовал еще и конец нынешнего созыва Верховной Рады. Я распускаю Верховную Раду 8-го скликания. Слава Украине! Aziz vatandaşlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklari teleloyihasi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 21 may 2019-yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda seyshanba kuni yakunlandi. Kun kech bo'ldi.
20 takam 6 bo'ldi. O'zbekistonda Toshkent vaqti bilan biz yashab turgan Kanadaning Toronto shahrida esa seyshanbi tongi otdi. Seyshanbi kuni boshlandi. Biz o'tgan kunlardagi voqea va hodisalar tahliliga bag'ishlangan 20 daqiqalik bugungi dasturimizda yana Ukrainadagi tarixda yuz bermagan postsovet respublikalarida, xususan sobiq ittifoq davlatlarida hali hech qachon ro'y bermagan prezidentlik inauguratsiyasini yakunlari va xorijdagi o'zbek jurnalisti nigohida bu inauguratsiya qanday tuyg'ularni uyg'otgani haqida 20 daqiqa siz bilan yana gaplashishga, fikr yuritishga qaror qildik. Demak, Ukraina 2019-yilning 20-may kuni xuddi O'zbekiston singari tamomila yangi davrga qadam qo'ydi. Ukrainada yangi davr boshlandi. Yangi zamon yuz ochdi. Ukrainada, Ukraina timsolida, postsovet respublikalarida ham hali ko'plar anglab yetmagan bir voqea ro'y berdi. Kremlning shundoqqina sinchkov nigohi ostida Yevropa ittifoqi bilan teng qadam tashlaydigan bir paytlar Sovet ittifoqining, Rossiyaning, ruslarning eng yaqin hamkori bo'lgan slavyan millatiga, slavyanlarga taalluqli 3 millat bor: ruslar, belaruslar, ukrainlar. Bular bitta millat edi deyarli. Lekin bu millatni Rossiyaning bugungi rahbariyati bo'lib tashladi. Dushman deb atadi yo'q joydan va ikki millatni bir-biriga qirg'in barot yov qilib qo'ydi. Ukraina xalqi buyuk xalq, xuddi rus xalqi buyuk xalq bo'lgani kabi, belarus xalqi buyuk xalq bo'lgani kabi, o'zbek xalqi buyuk xalq bo'lgani kabi, ukrain xalqi ham buyuk xalq. Ukraina davlati bu mustaqil davlat, lekin Rossiya uning yerlarini birin-ketin bosib olmoqda va yana bosib olaman deb hamla qilmoqda. Lugansk va Donetsk respublikalari grajdanlariga Rossiya pasportini berish haqida Putin chiqargan, imzolagan farmon bu ertaga men bu joylarga qo'shin kiritaman degan tahdid bilan teng. Ukrainada ana shunday bir paytda prezident Vladimir Zelenskiy hokimiyatga keldi. U hokimiyatga kelganida eng avvalo odamning dili, bag'ri dilini yorishtirgan narsa u o'z uyidan Radaga qadar qasamyod qabul qilinadigan muborak go'shaga qadar yayov yurib keldi. Uni xalq juda katta mehr va muhabbat bilan olqishladi. Ayni shu paytda biz Rossiya rahbari Putinning vahima bilan chaykalar eskorti bilan prezidentlik inauguratsiyasiga kelganini eslab qolganmiz. Vahima, qo'rquv bilan butun Moskva bo'shatilgan Putin uchun uning qop-qora zirhli mashinalar qurshovida bir o'zi inauguratsiya marosimiga kelgani qaydayu, Ukrainada odamlarning guldiroz qarsaklari va ajib bir tabassumlari bilan inauguratsiya go'shasiga kelish qanday birgalashib Putin va Zelenskiyning inauguratsiya xonasiga, zaliga qanday qilib yetib kelgani haqidagi ko'rsatuvni tomosha qilamiz va keyin fikrimizni davom ettiramiz.
Demak, bizning hayajonlarimizni tushunishni istamagan texnika bizga videoni ochib ko'rsatishni istamayapti. Nima qilamiz? Demak, sening tuyg'ularingga, sening his-hayajonlaringga Rossiyaning ta'sirida turgan saytlar ham, axborot makonidagi videolar ham quloq solgisi kelmayapti. Nima qilamiz? Ular to quloq solgunga qadar biz o'z suhbatimizni davom ettiramiz. Videosi ochilmadi. Keyingi gal mayli ochib ko'rsatamiz. Demak, aziz do'stlar, Rossiya prezidenti bilan Vladimir Zelenskiy Ukraina prezidentlarining inauguratsiya marosimiga kirib kelishini yaxshi bilasiz. Bo'mbo'sh qizil maydon uzra kelayotgan avtomat aligi mototsiklchilar qurshovidagi qora zirhlangan chaykada g'olib nigohlarini bo'mbo'sh Moskva ko'chalariga tikib kelayotgan Putin va minglab muxlislarning guldiroz qarsaklari ostida shahdam qadam bilan, hatto odamlarga qo'l uzatib, odamlarga qo'lini cho'zib, mehr berib, bo'yi yetmagan odamlarning peshonasiga sakrab, o'pib peshonasidan, hatto go'zal bir student qizgina bilan selfi suratga tushib, keyin o'zini nafasini rostlab olib, his-hayajonlarini jilovlab, unga ches berib turgan harbiylar yonidan Radaning muborak zallariga kirarkan, u endi haqiqiy Ukraina prezidenti singari jiddiy va shahdam qadamlar bilan Rada deputatlari huzuriga chiqdi va qo'llarini Ukrainaning muqaddas kitoblari va bizni Qur'onimiz kabi muqaddas diniy kitoblari va konstitutsiyasi ustiga qo'yib, Ukraina prezidentligini qasamyodini o'qidi va o'sha zahotiyoq o'z birinchi imzosini qo'yib, prezidentlik atributlari dedi. O'sha mamlakatni bayrog'i, mamlakatni murhi, muhri va boshqa standartlarini qabul qilib olib bo'yiniga toqqanidan keyin saylov komissiyasi va konstitutsion sudi raislari ikkita xonim undan qasamyod qabul qildi. U qonuniy Ukraina prezidenti bo'lganidan keyin nutq so'zladi. U o'z nutqida Ukraina xalqini orzu umidlarini amalga oshirish uchun hokimiyatga kelganini va Ukraina xalqini u hozirga qadar komik aktyor bo'lib kuldirib kelgan bo'lsa, prezidentlik lavozimida Ukraina xalqi hech qachon ko'z yosh to'kmasligini chiroyli ishtiboqlar bilan aytib o'tdi. Ayni paytda u, mening o'g'lim bugun ertalab dada, sen prezident bo'lasanmi? Prezident bo'ldingmi deb so'radi 6 yoshli o'g'lim. Men unga ha dedim. O'ylab qarasam, nafaqat mening o'g'lim, balki butun Ukraina xalqi bugun prezident bo'ldi. Chunki men qabul qilgan qasamyodni nafaqat men, barcha Ukraina xalqi qasamyodni qabul qildi deb juda chiroyli so'z o'yinlari qilib va ayni paytda u o'tirganlarga murojaat qildi. Men idol emasman. Men aligi emasman. Xudo emasman. Prezident xudo emas. Uning suratini kabinetlarga osmang. Men o'z suratimni kabinetlarizga osishga qarshiman. Mening suratim o'rniga siz o'z farzandlaringiz, oila a'zolaringiz suratini iling va mamlakat, millat, davlat taqdiriga oid qabul qilayotgan har bir qarorlardan oldin menga emas, ana o'sha farzandlaringizning nigohiga, yuzlariga boqib, keyin hujjatlarga qo'l qo'ying, dedi. Bu yerda juda chuqur ramziy ma'no bor. Siz o'z odam o'z farzandlarining nigohiga termulib, rasmlariga qarab, u yoki bu ishini boshlasa, u kamroq xato qiladi.
shu ma'noda Zelenskiy juda donishmand, aqlli gap aytdi va ayni paytda u Ukrainada yangi davr boshlanganini og'zaki aytmasa ham, lekin uning nutqidan hamma bildi. Birdaniga u xavfsizlik xizmati raisi, bosh prokuror va harbiy qo'mondon, ya'ni harbiy vazir, ministr obaronani iste'foga ketishini kutilmaganda talab qildi va ayni paytda u aktyor sifatida taniqli bo'lib hokimiyatga keluvdi. Xuddi shunday aktyor sifatida taniqli bo'lib prezident bo'lgan Ronald Reagan bor, Amerika davlatining prezidenti. Ana shuni yaxshi bir gapini aytdi. Bizda muammolarimiz borligini bilamiz, lekin bu muammolar hukumatning o'zi. Shuning uchun bu hukumat iste'foga ketishi kerak, deb Reaganni juda yaxshi gapini eslab, hukumat a'zolariga mana qog'oz, mana qalam, ariza yozing, kelgusi avlod uchun ariza yozing, deb juda chiroyli so'z qildi va ayni paytda u o'z nutqini rus tilida davom ettirdi. Ana shunday bir paytda radikal deputatlar guruhi rahbari yoki radikalchi deputat bo'lib nom chiqargan Lyashko ismli bir tuturuqsiz bir olifta yigit: siz davlat tilida gapiring, rus tilida gapirish mumkin emas, deganday bir bemani haligi qildi. Prezident qasamiyot qilayotgan paytda tilingni tishlab o'tir, xudo bo'lsang ham hech kimni haqqi yo'q, lekin bu o'zini shiddatda ham ko'rsatmoqchi bo'ldi va mana shu replikani tashladi. Shunda Vladimir Zelenskiy shoshib qolmadi va juda odob, haligi andisha va madaniyat bilan xalqni ikkiga bo'lishni to'xtating, janob Lyashko, deb juda chiroyli gapirdi. Xalqni ikkiga, uchga, to'rga bo'lmaslik kerak siyosatchilar. Rus tilida Ukraina xalqini deyarli hammasi gapiradi. Biz Rossiyaning hukmronligiga, Rossiyaning nimasiga, bosqinchiligiga qarshi ekanmiz, lekin rus xalqi buyuk xalq. Rus xalqini rus rahbarlari bilan, rus davlati hokimiyati tepasidagilar bilan bu millatni, bu xalqni bir deb o'ylamaslik kerak. Rossiyani juda ko'p xalqi, yarmidan ko'pi Ukrainaga qarshi bo'layotgan bu xurujlarni istamaydi. Bu Rossiya oliy rahbariyatining aligisi, qutquvsi, hukmronlik aligisi. Lekin Rossiya xalqi, rus xalqi buyuk xalq. Shuning uchun Zelenskiy aytdiki, xalqni bo'lishni to'xtating, dedi. Va Ukrainaning eng ko'p xalqi rus tilida gapirarkan, rus tilini gapirishni taqiqlash bu millatchilik va bu mutlaqo noto'g'ri xalq. Men shaxsan bu o'zimni fikrim. Xullas aziz do'stlar, Ukrainada mana shunday gaplardan keyin Zelenskiy nihoyat Rada deputatlarini ham tamomila tarqatib yuborajagini ma'lum qildi. 8-chi saziv bu deputatlar korpusi o'z faoliyatini tugatadi. Ularga 2 oy muhlat berildi. 2 oyning ichida ular korrupsiyaga qarshi, keyin o'zlarini daxlsizligini yo'qotishga qarshi va noqonuniy yo'llar bilan boylik orttirishga qarshi 3 qarorni imzolashlarini iltimos qildi va shuni oxirida keyin o'zlariz ham bugundan boshlab deputat emassizlar, dedi. Ular deputat emas, farmonga qo'l qo'ygandan keyin, demak 2 oy ichida ular mana shu aytgan ishlarini qilib, keyin hokimiyatni topshirishadi. Demak, Ukrainada tamomila yangi davr boshlandi. Biz Ukraina davri bilan O'zbekistondagi davr orasidagi bu o'xshashlik va O'zbekistonga oid o'z fikrlarimizni keyingi 20 daqiqalik dasturimizga qoldiramiz. Menga qolsa, Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston hokimiyatini qo'lga olganidan keyin, Karimovdan keyin xuddi mana shu Zelenskiyday butun hokimiyatni, butun deputat va senatorlarni hammasini tarqatib yuborish kerak edi. Lekin u bunday qilmadi. Sababi Sharq nozik davlat, nozik siyosat Sharqda. Va to'g'ri qildi, bizning qadriyatlarimiz boshqacha, bizda hali demokratiya u qadar emas, lekin ayni paytda O'zbekiston oliy rahbariyati, deputatlar, senatorlar Mirziyoyevning bu bag'ri kengligini, bu adolatparvarligini qanday tushundi? Bu haqda biz keyingi dasturimizda
fikr yuritamiz. Bugungi dasturimiz shu bilan tugaydi. Omon bo'ling.